Bitta emas, ikkita emas, naqd uchta bo'lgan chamadon. Endi siz har qancha yukingiz bilan o'z xohlagan manzilga qiynalmasdan bemalol yetib olasiz. Bonwe brendidan super narxlarda Tark 2 modeli. It has to be you, has to be you. I feel like, I feel like, I feel like, I Bu modelimizni motor quvvati 150 kub, bak hajmi bo'lsa 6 ta. 100 kilometrga 3 litr, 4 litr расход qiladi. Tezlik bo'lsa 80, 100 eplasangiz, undan ham oshirib olaverasiz. Bu modelni Bonwidan xarid qilganingizdan keyin tanlovda adashmaganingiz aniq. Xo'p, uchta keng katta chamadoni kuryer akalarimizga, usta akalarimizga baquvvat deb ishlangan. Bemalol bosa oladigan joyi. Yon дуга lari ham qo'shimchalari bor. Yana bitta varianti bor, дуга siz narxi 10 dollar arzon yuradi. Elektron tablo, qulaylik uchun pult, oldi cho'ntaklari, suv qo'yadigan idishlari va keng, qulay кожаный сиденья lari va albatta mijozlarimiz xavfsizligi uchun kaskasi va yomg'ir shamoldan saqlovchi nimchasi. Kommentariyada plyus belgisini qoldirib, narxlari va ma'lumotlarni oling yoki nomerlarni qoldiraman. Call centerga telefon qilib bemalol narxlarni, ma'lumotlarni berishingiz mumkin. Donaga, ulgurji savdoga zo'r narxlarda Bonwidan bemalol bosib olaverasiz. Bonwi, sog'lik, oilaviy zavqlashamiz.